Barqaror turmush tezkor maxsus profilaktik tadbiri doirasida Xo'jaobod tuman ichki ishlar bo'limi ma'muriy binosida probatsiya hisobida turuvchi ayollar bilan uchrashuv muloqot o'tkazildi. Tadbirda Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizlik xizmati huquqbuzarliklar profilaktikasi boshqarmasi boshlig'ining o'rinbosari Nilufar Mo'minova so'z olib, Andijon viloyati hududida 2024-yilning o'tgan davri mobaynida ayollar tomonidan sodir etilgan jinoyatlar to'g'risida ma'lumotlar berilib, ushbu jinoyatlarga sabab bo'lgan omillar muhokama qilindi. Shuningdek, probatsiya hisobida turgan shaxslarni kasb-hunarga yo'naltirish, ularni ijtimoiy, moddiy jihatdan qo'llab-quvvatlash, huquqiy masalalarga qonuniy yechim topish orqaligina jinoyat sodir etilishining oldini olish mumkinligi to'g'risida ham o'z fikr-mulohazalarini bildirib o'tdi. Bundan tashqari Andijon viloyati bojxona boshqarmasi xodimi mayor Farhod Karimov tomonidan bojxona postlari orqali harakatlanayotgan shaxslarning harakatlanishi davomida qonunchilikni buzish holatlari, ularning huquqiy oqibatlari haqida ham batafsil tushunchalar berildi. Tadbir yakunida ishtirokchilar o'zlarini qiziqtirgan barcha savollariga javoblar olishdi. Probatsiya hisobida turuvchi ayollar bilan o'tkazilayotgan bu kabi tadbirlardan ko'zlangan asosiy maqsad eng avvalo ular tomonidan qayta jinoyat sodir etilishining oldini olish hamda ularni qiynayotgan masalalarga tegishli mutasaddilar orqali yechim topishdan iboratdir.